ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamini davlat tomonidan himoyasini yanada mustahkamlash ayniqsa keksa yoshdagi avlod vakillari nogironligi bo'lgan shaxslar shuningdek bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi qirq beshinchi yillarda urush faxriylari bo'lgan fuqarolarni ijtimoiy himoyasini yanada kuchaytirish maqsadida kuni kecha o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki yuz yetmish to'rtinchi sonli qarorlari qabul qilindi qaror bilan ushbu um, toifaga kiruvchi to'rt ming to'rt yuzga yaqin fuqarolarga ko'rsatiladigan uh, oziq ovqat mahsulotlari uh, bepul yetkazib beriladigan uh, oziq ovqat mahsulotlari hamda gigiyena tovarlari mahsulotlari o'rniga uh, har oyda ushbu uh, fuqarolarga qo'shimcha uh, to'lov hamda yiliga bir marta kompensatsiya pul to'lovlari to'lanishi belgilab o'tildi bunda 4200 ga yaqin fuqarolarimizga o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan keksa yoshdagi hamda o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan nogironligi bo'lgan shaxslarga oldingi an'anaviy tartibda yetkazib berilgan 15 turdagi mahsulotlar oziq ovqat mahsulotlari hamda gigiyena mahsulotlari o'rniga har oyda qo'shimcha to'lov to'lanishi belgilab o'tildi qo'shimcha to'lovni miqdori bugungi kunda 300 ming so'm oladigan bo'lsak oldingi tartiblarda to'langan har oylik oziq ovqat mahsulotlari hamda gigiyena tovarlari mahsulotlarining miqdori o'rtachasi ikki yuz ellik ming so'm miqdorida belgilangan shuningdek ushbu ko'rsatilgan yetkazib berilgan mahsulotlar hamda gigiyena mahsulotlari kiyim kechak mahsulotlari ayrim fuqarolarimizga uning didiga yoki uning o'sha vazniga yoki o'lchamiga to'g'ri kelmaganligi sababli bugungi kunda o'sha fuqarolarga qulaylik uh, yaratib berish maqsadida ushbu tartib joriy qilindi shuningdek bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi qirq beshinchi yillardagi urush faxriylari bo'lgan ikki yuzdan ortiq fuqarolarimizga har oyda o'n to'qqiz turdagi mahsulotlar o'rniga bazaviy hisoblash miqdorida qo'shimcha to'lov to'lanishi belgilab qo'yildi bunda bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi qirq beshinchi yillardagi urush qatnashchisi urush nogironi fashist konslager tutqunlarining mahbuslari leningrad shahri qamalida mehnat faoliyatini amalga oshirgan fuqarolarimizga ushbu qo'shimcha to'lovlar har oyda pensiya tayinlash vakolati yuklatilgan tashkilot tomonidan to'lanishi belgilab qo'yildi shuningdek ushbu uh, toifaga kiruvchi ya'ni 45. 45. bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi qirq beshinchi yillardagi urush faxriylariga bir yilda bir marta bazaviy hisoblash miqdorining o'n besh baravari miqdorida ya'ni to'rt yarim million so'm miqdorida uh, kompensatsiya puli to'lanishi belgilab qo'yildi kompensatsiya puli har yili avgust oyida pensiya tayinlash vakolati yuklatilgan tashkilot tomonidan to'lab beriladi ushbu toifaga kirgan fuqarolarning o'zgalar parvarishiga muhtojligi tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalari tomonidan aniqlanadi hamda pensiya tayinlash vakolati yuklatilgan tashkilotga fuqaroning o'zgalar parvarishiga muhtojligi to'g'risidagi ma'lumotlar yetkaziladi hozirgi kunda ayrim fuqarolarimiz tomonidan savollar bo'lyapti nogironligi bo'lgan shaxslarning hammasiga ushbu qo'shimcha to'lov to'lanadimi yoki shunga o'xshagan bir qancha savollar kelib chiqilyapti qaror bilan o'zgalar parvarisha muhtoj bo'lgan keksa yoshdagi shaxslar hamda o'zgalar parvarsha muhtoj bo'lgan nogironligi bo'lgan shaxslarga ushbu qo'shimcha to'lovlar har oyda to'lanishi belgilab o'tildi to'lovlar fuqarolarning xohishiga ko'ra naqd pul yoki naqd pulsiz ixtiyoriy ravishda amalga oshiriladi pensiya nafaqa to'lovini yetkazib berish vazifasi yuklatilgan tashkilot tomonidan xalq banki yoki boshqa tijorat banklari tomonidan naqd pul ko'rinishida yoki naqd pulsiz ko'rinishda yetkazib berilishi mumkin buni fuqaroni o'zi ixtiyoriy ravishda tanlab beradi agar fuqarolarga har xil byurokratik to'siqlar yoki korrupsion faktorlar yoki boshqa holatlar aniqlanayotgan bo'lsa qo'shimcha to'lovlar bo'yicha qanaqadir savollar yoki boshqa holatlar aniqlanayotgan bo'lsa pensiya jamg'armasini doimiy ishlab turadigan o'n bir qirq qisqa raqamiga yoki pfru nuqta uz sayti orqali yoki telegram kanallar pensiya jamg'armasini telegram botlari orqali murojaat qilishlari mumkin va murojaatlariga qonunchilikda belgilangan tartibda olisona yondashib javob berishimiz mumkin bo'ladi qonunchilikda shunday belgilanganki pensiya va nafaqa oluvchi fuqaro pensiyasini yoki nafaqasini pensiya nafaqa yetkizib berish vazifasi yuklatilgan tashkilot tomonidan ola olmay to'lov kunigacha yetib bormasdan vafot etgan bo'lsa mana shu pensiya nafaqani na, pensiya nafaqa oluvchining yaqin qarindoshlari birga yashagan oila a'zolari olinmay qolgan pensiya yoki nafaqa sifatida pensiya jamg'armasiga murojaat qilib hisoblab chiqarib qo'yilgan pensiyani olishlari mumkin bo'ladi to'lov qaydnomalariga kiritilgan va pensioner vafoti munosabati bilan olinmay qolgan pensiya yoki nafaqani olinmay qolgan pensiya puli sifatida murojaat qilib ularning yaqin oila a'zolari qarindoshlari va fuqaroning vafot etgan kuniga qadar birga yashagan fuqarolar qarindoshlari olishlari mumkin bo'ladi bu qonunchilik bilan belgilab qo'yilgan